Aziz obunachilarimiz. Bugun ham 9 etajdamiz. Muhammad Rasul 2000 so'mlik tovarni uyib aytyapti. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Azizlar, yaxshimisizlar? Ishlar yaxshimi? Assalom, rahmat, Xudoga shukur. Mana bugun dushanba, birinchi kun bo'lsa ham ishlayapmiz, azizlar. Ishlaymiz, dam olmaymiz, Xudo xolasa. Dum Mana chiroyli. 2000 so'mlik tovarlar yana talablarga binoan olib keldik. Opalar, uspet qilib qolmasanglar, tugash tugab 2000 so'mdan. Tugab qolsa kelib 2000 so'mlik tovar senda yo'q, sen aldama demanglar. Mana olib kelib sotyapmiz. Faqat bu bir kunda tugab qolyapti bu. Ko'pmi bugun? Ko'p mana uyib qo'ydik, Xudo xolasa 2000 so'mdan endi 1.60 bo'ladi, shifonlarda, ko'rpachalarda ichiga ichmak qilsangiz nim chiroyli bo'ladi bularimiz. Xo'p, endi aytamiz xalqimiz rulon olgani kelmanglar, rulonga yo'q. Rulon so'rab telefon qilmanglar. Faqat 1 metr, 10 metr beramiz. Eng kami 5 metr bitta odamga. Eng ko'pida 10 metr beriladi. Xalq maza qilsin, bo'lmasam urush topib sen yolg'onchisan deyishganlari meni nafsoniyatimga tegyapti. Shuning uchun 1 metr bitta odamga eng kamida 5 metr beriladi, eng ko'pida 10 metr beriladi. 2000 so'mdan onajon tanlab olaverasiz ranglarni. Xudo xolasa har xil svetlarni Yine svetlari bor ekan. tanlab olaverasiz. Qambonni ko'rasizmi? 30'dan berasiz, 30'dan bo'ladimi metr? 30 ming so'mdan bo'lmaydi onajon. 35 madi u? 35 ming so'mdan. Assalomu alaykum. 35. Yo, 34 kelmaydi, 35 ming so'm qo'ymaymiz bitta. Boshqalar material, aytdi bir 50 ming metriga. so'm, bular 35 dan 35 qo'yibdi. ming Desa so'mdan. kelinchak Tanlab olaverasiz 35 dan. Itjon gullar mana. 35 ming so'mdan haqiqiy original bomboq bular. Mana. Prostoy ham emas hojam. 30 dan ber. 30 to'g'ri kelmaydi, 30 o'zimizga yo'q, og'a. Mana 35 ming so'mdan. Endi anor gulli azizlar, anor gulli, ro'za gulli bomboqlarimiz bor mana lola gullari. Har xillari 40 ming so'mdan bo'ldi. 45 edi, 40 ming so'mga tushirib qo'ydik. Xudo xolasa kelaverasizlar. Yana 1.60 bo'ladi. Mana har xil rasvetkalari bor. Tanlab olib ketaveringlar. Yana. Nima joyi? Chiroyli. Naturalkalarimiz 55 ming so'mdan. 55 dan naturalkalar, rasvetkalari bor. Bordoviy, qizillari, yashil, fistashka svetlari. Har xillarini. Bu qancha bu? 55 ming naturalka original. Mana bu jongullarimiz. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Rulonga olaman deydiganlar kelsin. Kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa paplilarimizda 2 kunlik skidka qoldi. Kelib tezroq shoshilib olinglar. 10 ming so'mdan bo'lgan paplilarimiz bir haftaga skidka qo'yuvdik. Mana har xil rasvetkalar va Istanbul silillarimiz har xillari bor. Tanlab olaverasiz 10 ming so'mdan. Tez shoshiling, faqat skidka kunlarimiz oz qoldi. Yana 10 ming so'mdan. Yana haqiqiy Istanbullar, silillar 10 ming so'mdan. Qatori bilan, ay. Mana shu qatori bilan Yana 10 ming. necha kun qoldi shundan? 2 kun qoldi Xudo xolasa. 2 kundan keyin bu narxda yo'q. 2 kundan keyin Halqonlar. narxlari o'zgaradi. Bular nechadan Bular inshaalloh? abiollarimiz 2 metr 25 ming so'mdan, xibalarimiz bor. Markiza 20 ming so'mdan bo'ldi. Однотонныйлari bor. Mana markizalarimiz yana 180, 15 ming so'mdan. Markizalarimiz mana shu yerda tanlab olaverasiz. Gullari, har xillari bor. Bu narsa Ha. markizami? Markiza xiba bular. Tozasi chiqibdi. Ova. Mana har xil rasvetkalari bor. Kelaverasiz. 20 ming so'mdan tanlab olaverasiz. Mana kupra bomboqlarimiz yana 185. Bularni qishda, kuzda 25 ming so'mdan, 30 mingdan sotdik boshida. Hozir 20 ming so'mdan skidkada. Kelaverasiz. Markizamizni qalamli ham bor mana. Bu ham 20 ming so'mga tushirib qo'ydik. Yana. Bizga yangi anorlarimiz keldi. Xudo xolasa anorlarni 2 metr 35 ming so'mdan qildik. 2 metr 35 ming. Dum chiroyli. 17,5 ming so'mdan tushadi. Yana bu dum boshqachasi gapdi. Ham toshli. Buyungalda o'xshaydi bu, ang. Ava. Ularimizni azon bilan tushirdik. Ah, Yana rasvetkalari. svetlari qarang. Bu ham anorni nasi svet, ay. Ava. Rasvetkasi Yana necha 17,5 ming so'm? so'mdan. Yaxshi Yana bo'lsa. 1,5. Yana 1,5 bo'ladi. Nerdan, Xudo xolasa. Xiva zo'r. Dim chiroyli, dim ajoyib. Bomboqlarimiz bor, yozgi tomchi bomboqlarimiz 20 ming so'mdan. 20 dan ona. Bu ham 20 dan tanlab olasiz bomboqlarni. Bular ham 20 ming shundan, so'm bo'ldi. shular hammasi 20. 20 ming so'm. Tushamiz pastga. Mramorlarimiz bor. Yana mramorlar 15 ming so'm, yana 180 bo'ladi. Ko'proq bomboqlarimiz ham bor. Bularimiz ham 2 metri 35 ming so'm, 17,5 ming so'm. Bolgarkalarimiz bor. 17,5 ming so'mdan. Ko'proq 20 ming so'm. Mramorlarimizni ko'rsatdik. Rasvetkalari xudo xohlasa bor. Bor ekan. Bolgarkaning bunday svetlari ham bor. Ko'proq bomboqlarimiz 2 metr 35 ming so'mdan jazlonga tosh bosilganlarimiz bor. Nima ajoyib. Xil rasvetkalari bor, kelaverasizlar. 30 ming so'mdan endi bor xonimlarimiz o'tib ketadi. Skidkaga tushgan varianti. 2 metr 60 ming so'm bo'ladi mana esa. Bular nima ajoyib, gerainning tozasi. Bu ne bu? 2 metr 35 dan bu paplinga qo'sh bosilganlari bor. Mana bunday shoya xillari bor buni. Variantlari ko'p. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Qarshılanınca. Qoshlilarimiz 17,5 ming so'mdan. Yana 1.60. Qoshlilari har xillari bor. Bu yog'i endi 10 ming so'mdan bo'lib ketadi. 10 ming. Sho'qlarni ham, xb videolarimizni ham 10 ming so'mga tashlab qo'ydik. Shoyalarimiz, shoyi sho'rlar bor mana. Bularni ham 10 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar, opa. Skidkaga tushirdik bularni ham. Yana har xillari bor, kelaverasiz. Xblarimiz bor, paplinlar mana. Zo'r dasturliksak. Dim zo'r. Nimaga? Charchasiz. 10 ming so'mdan. Oxiratda mandan beri yugurib yuribman. Emunday. Bomboqlarimiz bor. 10 ming so'mdan bular. Paplinlardan tonnisi bu tarafda. 10 ming so'mdan tanlab olasiz. Belmando bor opa, natonni belmando. Bularimiz 10 ming so'mdan kelaverasizlar. Shakar septilarimiz, har xil setkalari bor. Mana 10 ming so'mdan. Bu boshqa xil opa, qalin xili mana. Aytamiz o'zi kelib materialini ushlab ko'rib, uni tovarini ham ko'rib, farqiga borib olishaveradi. Xudo xolasa qalin xili. Sho'rmi? Sho'rlarimiz, sho'rqa. Yo'q, shifonmi? Ha, vo, siz adashtirdingiz. Shifon. Mana shifonlarimiz 7,5 ming so'mdan. Nima ajoyib shifonlar, shifonga ichmayli hozir ko'rsatdik 2 ming so'mdan. Bu ham shakar septi. Bu ham shakar septi. Yana 1.60 bo'ladi. Atlas, sho'lk. Atlas, sho'lk. Mana sho'lk degani shu. Bu necha so'm? Bularimiz 2 metr 25 ming, 12,5 ming so'mdan. Endi 3D'larimiz. 3D'lar 17,5 ming so'mdan. 2 metr 35 bo'ladi. Dum qo'shiray shu. Rilon olaman deydiganlar kelsin, zo'r baho qilib beraman. 2 metr nechadan? 35, 17,5. Metrini ayting shuni. 17,5 ming so'mdan mana. 17,5 ming so'mdan 1 metr. Hech kimda yo'q uning narxi. Bu original xili opajon. Originalligini yana bir marta isbotlab qo'yamiz. Xudo xolasa mana. 3D. Отпечатkalari bilan. Hammasi fabrичный. Hammasi zavodskiy. Hammasi fabrичный bo'ladi. Bizda original bo'ladi, xudo xolasa, original emaslari yo'q. Faqat sizlarga originalini ilinamiz, originalini beramiz. Ina. Отпечатkalari bilan. Kelaverasizlar. 17,5 ming so'mdan kelib olib ketilaveradi. Anjancha gapirib qo'yaymi? Mana. Ina. 17,5 ming so'mdan opajon. Tanlab olaverasiz. Hammasi 17,5. Bundan tashqari kaprol labaymin, kalxotkilar 10 ming so'm. Buni ham reklama so'mdan bu. 10 ming so'mdan. Muhammad Rasulning ham o'zi reklama. 40 kiloli odamdan boshlab 120 kiloli odamlargacha bo'ladi. 10 ming so'm. Bularimiz hammasi 17,5 dan tanlab olaverasiz. Qatori bilan. Xudo xolasa. 3D poplinmi bu? Mana afishani ham bitta olib qo'ying. Hozir Muhammad Rasulning o'zi главный rolda. Afishamiz bilan reklama qilib qo'ying. Mana. Bu ajoyib 9 etaj sim tovarlar. 9 etaj. Kelaverasizlar. Rasmni ko'ryapsiz. Kelaverasizlar. 9 etaj metrajda. Mestani tushunmaydiganlar Mesta mashina qarang. ko'rsa, Ha. xudo xohlasa bilib kelinaveradi. Muhammad Yana Rasulni 9 etajni desa boshqa joylar ham ha Muhammad Rasuldiki deb yuborishadi. Bunga qarang. 9 etajni qiblaga qaragan tomoni. Kelaverasizlar. Xohlasa Hamisha quyosh charaqlab turadi shu tarafda. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Bonimiz Xivasidanka, Xivasidankani gam boshi bo'ladi. Kelaveringlar.